Bugungi mavzu onlayn ta'lim monetizatsiyasi. Ko'rsatuvimiz mehmoni Zafarjon aka Rustamov hamda Ma'murjon aka Azimov. Amerika Qo'shma Shtatlari Washington DC dan Ziyotek IT ta'lim maskani instituti asoschilari va rahbarlari. Ma'murjon aka, Zafarjon aka, assalomu alaykum, ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, Hasan aka, Husan aka, rahmat taklif qilganingiz uchun. Assalomu alaykum. Yaxshi. Amirjon aka, Zafarjon aka, xush kelibsizlar onlayn ko'rsatuvimizga, suhbatimizga. Hasan aka, manimcha qonuniy shum bor, sizda bir naushnikingizni tekshirib qo'yasiz. Hurmatli do'stlar, bugungi mavzumiz ham ko'pchilikka qiziq bo'ladi. Sababi bugun O'zbekistonda juda ko'p yoshlarimiz, umuman endi biznes boshlayotganlar ta'lim sohasiga, bu ingliz tili kurslari, IT kurslari va boshqa kurslarga kirishyapti. Hammani qiziqtiradigan mavzu qanaqa qilib shu biznesdan jamiyatga foyda tegib, offline formatda baraka topsa bo'ladi. Qanaqa qilib hozir mana karantin davrida, Ramazon davrida buni onlayn orqali bir daromadga chiqarsa bo'ladi deydigan tabiiy savol tug'iladi. Hech narsada hamma narsaga vaqt kerak, bilim kerak. Mana bir narsani aytdilarki, Ma'rifjon aka, Zafar aka, shu sohada bo'lsa ham ko'proq ko'nayotganlar, tajribalari bor. Ularni tajribalari O'zbekistonda shu sohaga kiradigan insonlar uchun, yoshlarimiz uchun manfaatli bo'lishi mumkin deb aytdilar. Ma'rifjon aka, xush kelibsiz. Manimcha o'sha texnik ovoz muammosi Zafar akamda bo'lgan, ular kirganlarcha suhbatingiz bilan bog'liq. Ma'murjon aka, so'z sizga, bo'lmasam bir kirish qilib berasiz. Qisqacha o'zingizni Qisqacha ma'lumot Ziyotek versangiz, qaysi haqida gapirib yo'nalishda bersak. faoliyat olasizlar? Assalomu alaykum, yana bir bor. Shu bizni Ziyotek texnologiya institutimiz 2017 yilda tashkil topgan. Biz hozir ko'proq IT programmalari taklif qilamiz biz studentlarimizga. Boshlaganimizda shu Linux boshlaganmiz. Keyin hozir yana qo'shimcha kurslar qo'shildi. Masalan, cloud shu Washington atrofida ofisimiz bor. O'zi Hasan aka kelishganda ko'rishgan. Bundan tashqari bizda 60% studentlarimiz onlaynda o'qishadi, butun Amerika bo'ylab o'qishadi. Yaxshi tomoni biz o'sha muloqot sifatida o'tkazamiz darslarda. Masalan, studentlar darsda qanday o'tirgan bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha onlaynda o'tirib savolini so'rashi mumkin o'qituvchidan. Shu tomondan o'sha haligi teng huquqli ish darsda o'tirgandek, shu sinfxonada o'tirgandek sezib, haligi ma'lumotlarni olish juda yaxshi bo'lyapti. Manga Azizbek shogirdimiz aytishyaptiki, Amerika bilan muloqot jarayonida video bilan zvuk kelganda Ma'murjon akamda, Zafar akamda video izobrazhenda sifatda sal nima muammo bo'lyapti. O'shaning uchun aziz muxlislar, ba'zida Ma'murjon akamni, Zafar akamni qisqacha ko'rsatib, sifatda, ovozda uzilish bo'lmasligi maqsadida Ma'murjon akam bilan Zafarjon akamni o'sha coverdagi suratlarni qo'yib, past podkast ko'rinishida javoblarni yoritishga, suhbatlarni tinglashga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, agar bugun yaxshi bo'lib, suhbat bo'lib, yana kelajakda video bo'yicha yechimlar bo'ladigan bo'lsa, bir alohida yana videoni sifatli ko'rinishini bir xudo xohlasa ikkinchi seriyalarni yoki ikkinchi suhbatlarni davom ettiramiz. Agar orada suhbat jarayonida mana shunaqa uzilishlar bo'lganda yo ovozda ta'sir qilsa, rozi bo'lasizlar kamchiliklarga. Chunki mavzu aktual. Ma'murjon akam bilan Zafar akamni ishxonalarida bo'lganda, o'tgan yil 2019 yil yozda 33 kunga yaqin Amerika Qo'shma Shtatlarini bir 10 dan ziyod shtatlarda bo'ldik. Haqiqatdan ham qovoz qildik. Haqiqatdan ham bir o'sha Amerikada borib, AQShda, Washington DC'da u yoqdagi qilingan mehnatlar, atmosfera, jarayon, protseslarni ko'rib, hali tabib tabimas boshdan o'tkazgan tabib nuqtai nazaridan ta'sirlanib keluvdik. Bugungi suhbatni boya Ma'murjon akam bilan Zafar akamga aytib turuvdimki, sababi yaqinda
Yoshlar ittifoqining tashabbusi bilan freelance rivoji mavzusida suhbat qildik-da. Freelance rivojlantirish uchun yana borib taqaladi IT ta'limlariga. IT sohasidagi va boshqa sohadagi ta'lim maskanlari O'zbekistonda karantingacha onlaynga chiqishi deyarli o'ylamaganmiz. Amerika bilamizki bizdan 5-6 yil bu borada oldinda yuradi. Mana hozir aytayotgan gapingizda 60% ga yaqin bizning tinglovchilarimiz yoki talabalarimiz bu onlaynda dedingiz. Keling shu qandoq birdaniga onlaynga chiqqanmi yo boshidan onlayn bo'lganmi, 50-50 proporsiya bo'lganmi yo mana pandemiya va karantin ta'sirida keldimi? Shu qirrasiga e'tibor qarataylik, keyin qolgan qirralarni savol-javoblar ko'rinishida yoritamiz. Ma'murjon aka, Zafar aka. Gapiravering Ma'murjon. Boshidan boshlaganimizda o'sha fokusni Amerika, butun Amerika bo'ylab qilganmiz, chunki bitta joyga bog'lanib qolsangiz juda ko'p student yig'ish ham qiyinroq bo'ladi. Boshlanganimizda boshlanganda ham online studentlarimiz bor edi, bir o'shanda 50%da. Keyinchalik masalan o'sha biz Amerika bo'ylab tanilganimizdan keyin onlaynimiz ko'paya boshladi. Bu pandemiyagacha ham o'zi 60%dan ham ko'p edi ko'p qismi. Pandemiya kelib hozir biz 100% onlaynga o'tganmiz. Hozir ofisimiz berk. Ofisdan ham o'sha ofisdagilar hammasi onlaynga o'tgan. Chunki o'shanga bizga o'tish qiyin bo'lmadi. O'sha boshidanoq biz onlayn yarim qismimiz onlayn bo'lgan uchun bizga ortiqcha qiyinchilik tug'dirmadi onlaynga o'tish. Keyin o'sha bizning darsliklarimiz ham onlayn. Hammasi masalan kitob alohida kitob berilmaydi. O'sha hammasini onlayn portal degan bir o'sha LMS tizimimiz bor. O'sha student kirib turib, o'sha yerda o'qiydigani ham o'qiydi, testlarni ham o'sha yerda oladi. Keyin haligi keyin kelgan materiallarni ham o'sha yerda o'qib turadi. O'shanga bu onlaynga o'tishda uncha muammo bo'lmadi. Hozir masalan 100% onlayn o'qitilyapti. Hozircha juda katta problema ham bo'lgani yo'q. Chunki o'qituvchilarimiz ham uydan turib o'qityapti. Biz ham masalan uydan turib o'qitamiz. Bo'lmasa Zafar akamga ham yana bir savol beraman. Ikki kishiligilarni inobatga olgan holda. Mana tanilish, butun Amerika bizdan sekin tanishni boshladi dedingiz. Endi tanilish jarayonlarini aytsak, qanday qilib onlayn tizimga kirgan IT sohasidagi institut, IT sohasidagi ta'lim maskani o'zini tanitish kerak. Amerikadagi tajribalarni, Amerikadagi bilimlarni o'zbek mana endi onlaynga ingliz tili o'rgatmoqchiman, onlaynda mana PDP IT akademiyalarimiz bor, onlaynda boshqa-boshqa o'quv kurslarimiz bor. Hali birinchi marta to'qnashyapti. Hali pozitsioniravanie, promotion, mana shu qirralarni yoritishda nimaga e'tibor berish kerak bizning yurtdoshlarimizga, yoshlarimizga, shu sohaga endi kirib kelayotgan o'zbekistonlik shu soha mutaxassislarga tavsiyalarni bersanglar, o'ylayman bu qirrasiyam juda muhim. Promotion sifatida men ko'pincha promotionni ma'murjon shug'ullangan asosan. Promotionda bizda har tomonlama qilamiz va har qanday ya'ni tullar deyiladi, ya'ni har qanday barcha uslublar materiallardan foydalanamiz. Ya'ni YouTube bo'ladimi, Facebookmi, Instagrammi, hatto bizda reklama tarqatadigan Craigslist degan nima bor, bir jurnal bor, onlayn jurnal. O'sha jurnal orqali tarqatamiz dedi. Nimaki qilib bo'lsa ham o'zimizni tanishtirishga harakat qilamiz. Albatta, u juda ham og'ir, qiyin yo'l. Biz yangi biznesga kirganda, ya'ni bir Ma'murjon bilan sizlardagi podcast qilganmiz. Onlayn ham onsite event deyiladi. O'sha event qilib odam chaqirganmiz. Boshida bir Yasinsani kattagina Gassinsadan bir joy oldik. O'sha yerda bir bilet sotdik. Eventbrite degan tool bor, bilasiz. Ya'ni shu har xil nimalar bo'lsa, anjumanlar bo'lsa, shunda ya'ni nima bilet sotiladi. U bepul bo'ladi.
O'sha orqali bilet sotganmiz. Bilet sotib, bir 300 ta yoki 400 ta bilet sotganmiz onlaynga, on saytga 150-200 ga yaqin bo'lganda o'chirib qo'yganmiz Eventbrite'da. O'chirdik-da, sabab u biz olgan gastinsamiz 100 tadan ortiq odam sig'mardi. 100 tadan ortiq odam sig'mardi. Muammolar bo'lardi. O'shuning uchun ham biz o'chirdik, ya'ni ularni bilet sotishdi. Va holanki o'sha yerda onlayndan shu 300 ta yoki 350 ta odamdan bir 50 tasi keldi, ya'ni 7 barobar oz bo'ldi. Xonamizga ham shu bir 5 dan biri keldi. Shu 150 ta 200 ta odam bo'lsa, shundan 30 ta yoki 35 ta odam kelgan. Biz juda ham juda ham shok bo'lganmiz. Nimaga? Shok bo'lganmiz. Sababi biz kutgandikki, biz shuncha bilet sotdik, 300 talar, 400 talar odam keladi. Biz keyin ozgina biz ham biznesda yaxshi tushunmaganimizni bilmadim, homlik qilganmiz. Sekretarlar xayr qilganmiz. Haliga birdaniga bizni kursimizga yoziladi deb turib, 5 ta 6 ta kompyuterlar olib kelganmiz, monitorlar, hamma sharoit qilganmiz. Xullas, kamera olib kirganmiz, olib turgan rasmlarda. Lekin bitta qiziq narsa bo'lganda, birorta odam yozilmagan. Qarang. Nimaga? Bir vaqt o'tib tahlil qilgansiz-ku. Nimaga deganda, inson birinchi sizga ishonmaydi ekan. Eng muhim omil ishonch. Ishonch eng muhim omil ekan. Biz qayerdandir kelganmiz, biz hech qanaqa background yo'q, ya'ni background deganda biz haqimizda hech qanday ma'lumot yo'q u yerda. Shunaqa qiziq holat bo'lgan, lekin biz Ma'murjon kelamiz, hech qachon nima deydi, yengilmaganmiz. Yana 5 ta event qilganmiz, faqat onlayn. Gastinsani yig'ishtirdik. Nimadan, ya'ni hotelda yig'ishtirib, oddiy Ma'murjonni nimasida yuturadigan kvartirasini 2-chi qavatda ikkalamiz podcast qilardik event. 5 tacha qilganmiz. Biznesda shunaqa bo'lganda eshitilmadi ovozingiz. Podkastda nimalar qilasizlar, nimani o'rgatasizlar, qanaqa ko'rinishda qadriyat berib jalb qilgansizlar? Bizda prezentatsiya qilinadi, ya'ni prezentatsiyada mana biz nima haqida o'rgatishimizni o'zimizni tanishtiramiz, ya'ni men palonchi, bu yerda sizga qisqacha tarixingiz, odamlarga sal yaqinroq bo'lish uchun har xil narsa ketadi. O'shundan keyin boshqa tomonga biz nima o'tganmiz. O'shunda ham yozilmagan, sekin-sekin har bitta odam bilan individualni gaplashganmiz. Hatto bizda ofisimiz bo'lmagan. Ba'zi birda studentlar kelib, ofisimizni yozib qo'yganmiz adresni. Hali gap ketayotgan bo'lgan. Biz hatto qo'rqamizki, agar manbada odam yig'ilmasa qilmaymiz degan darajaga borganmiz. Nima bo'lgan oxiri indallo? Indallosi bo'lganda boshlaganmiz, odamlar ishongan, yozilgan, ozgina drama bo'lgan u yerda, nima desa bo'ladi. Biz gapirayotganimizda shu eventda odamlarga yaqin bo'lishga harakat qilganmiz. O'shun bilan biz yutib ketganmiz. Qarang. Biznesga kirish Amerikada aynan shu o'quv maskani bo'yicha o'ta qiyin. Amerikada million nima desam bo'ladi. Raqobat katta. Raqobat katta. Kompaniya ko'p, bunaqa bizda o'qitadigan, ularda sifati katta. Lekin biz qandaydir nich bo'lish kerak. To'g'rimi? O'ta insider narsalarda aytib-vordim. Yo'q, bizda O'zbekistonda blue ocean bo'yotibdi, nich emas, ko'proq hali kultura potreblenini vasifitat qilish madaniyati bizda O'zbekistonda o'zgizonda. Chunki Amerikani gapi bu yoqqa to'g'ri kelmaydi. Endi mana baribir O'zbekistonda tajribamiz bor, Amerikada bordik. Amerikada boshqa ko'rinishdagi problema lekin. Bizdagi problema u yerdagi problemaga to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun hali sizda ham shunaqa, bizda ham shunaqami degan ma'noda bugun balki muxlislarimiz kimdir ta'lim sohasida, kimdir Amerikaga tegishli savollar javobini oladi. Kimdir muvaffaqiyat omili, kimdir tushkunlikka tushish yoki tushmaslik omillari. Sekin-sekin har bir mehmonimizdan mavzu bahona sekin hali bir puzzlega o'xshab u yoki bu qirralarni yoritishga harakat qilamiz, chunki har bir infaktor loyihasida
efirga chiqayotgan mehmonlarimiz ham bizani muxlislar uchun o'ziga xos bir qahramon. O'shalarni bosib o'tgan yo'li kimdir uchun hali u anotta radar bor, mana bu yerda yama bor, tushmagin degan savol bo'lsa, bizani qadriyat bog'laydi degan bir fikr bor. Endi mana 3 yilda ichida bugungi kunga kelib baland pastliklaru ko'ngil to'ladigan etap breaking pointga yetish jarayonida eng qimmatga tushgan xatolar va o'shandan keyin kelib chiqqan holda xulosa va bizni tomosha qilayotgan yoshlarimizga, muxlislarimizga, shu soha vakillariga tavsiyalar bilan ulashsangiz. Hasan aka, shu yerda men bir narsani qo'shay, breaking point degan narsani siz bilasiz, hamma ham bilmaydi, shuni moddiyroqqa kirib ketamiz. Breaking point degani zararni nolga chiqadigan nuqtasi deyiladi. Mana boqib turaverasiz, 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 keyin sekin hali datatsiya jarayonidan bo'ldi, endi o'zi-o'zini eplaydigan jarayonga kelib oldik. Endi sekin ozgina bo'lsa ham o'zini hisobidan o'zi aylantirdi. O'shangacha 1 yil o'tdimi, 1 hafta o'tdimi, 1 oy o'tdimi, 3 yil o'tdimi? Chunki biz haligacha infaktorga yetamiz, 3 yildan beri boqiyapmiz. 3 yildan beri infaktor loyihasi datatsiyada hali yana 3 yil yo 4 yil yo 5 yil boqish niyatimiz bor. Hali Obid Asonov gapiga o'xshab, hali Kanaradski jukki yana tarqatardik, bu ko'rsin keyingi yil keyin xotirga kiramiz deydi. Balki Amerika psixologiyasi, farzandni sizlar tomosha qilayotganlar, bu yerda ham xo'roz shunaqa qisqiradi. Bu yerda ham xuddi shunaqa mashaqqatlari bor degan ma'noda sizlarni rakurs yoritsak, mayliymanki, muxlislarimizga qiziq bo'ladi. Amirjon, siz javob bering, keyin men ozgina to'ldiraman. Bo'ldi. Juda ham chuqur savol ekan. Biz ham shu 2 yil 2 yilgacha ancha qiyin bo'lgan, masalan, shu birinchi boshlagan guruhimizda o'zi 20 tacha odam bo'lgan bo'lsa, keyin salali odam o'ziga ishonib qolar ekanmi? Reklamani yaxshi qilmaganmizmi? Ikkinchi guruhimiz juda bizga nima bo'lgan? Juda katta dars bo'lgan, chunki reklamani qattiq nima qilish kerak ekan. Ikkinchidan o'sha birinchi guruhdan hali bitirmagan bo'lgan studentlarimiz, chunki bitirgan student masalan o'ziga boshqa do'stini olib keladi, masalan ishga kirsa. Shu birinchi guruh, ikkinchi guruhimizda juda kam bo'lgan. Bir 7 tami 8 ta bo'lganda. Birinchi guruh aslida portfolio bo'lish kerak-da. Ha, ikkinchi guruhda haligi odam haligi depressiyaga tushib qolganda, bu kela sinfga katta sinfda ozgina odam o'tirsa, 5ta qolgan ekan, 7tadan. Ha, necha kishilik xona? 40 kishilik xonaydi, adashmasam. Borgan. Ha, u paytda 20 kishilik xonamiz edi. Biz bu 1 yildan bas keyin bu katta joyga ko'chdik. O'sha odamlarni bir-birini chaqirishni boshlagandan keyin, shu keyin o'zgartirib nimalarimizni yo'nalishini, marketingni o'zgartirib joylarga borib keyin masalan tushuntirishni boshlaganmiz. Odam chunki ko'rmasa qiyin ekan, ishonish qiyin ekan. Onlaynda o'tirib olsa kimdir gapiryapti deydi, ishonmaydi. Lekin o'sha ikkinchi guruhimiz juda bizga katta dars bo'lgan, katta bizga depressiya qilgan, biz ancha keyin. Lekin hammasi kirgan, 5 kishi bo'lgan bo'lsa hammasi kirgan ishga. Hammasi kirib, o'sha tomoni yaxshi tomoni bo'lgan. Xullas, Ma'mur akam aytgandek, bu yerda nima desa bo'ladi, Ma'murjon desa ham bo'laveradi, ukamdek. Ma'murjon aytgandek, siz esingizda bo'lsa, Hasan aka kelganingizda shu narsa haqida bir aytib o'tgandim. Birinchi boshlangandan keyin hamma narsa normalni ketadi. Ikkinchi etapga o'tganda, ya'ni ikkinchisi boshlanganda hamma narsa minusga ketadi. Qarang. O'sha minusda odamlar yo'qotib qo'yish mumkin-da o'zini. Biz yaxshi hamki, o'shunda Ma'murjon bilan o'sha break evenga hali chiqqanimiz yo'q, to'g'risi. Biz ham o'ta sizlarga Hasan aka boqib yotibmiz biznesda. Shuning uchun ham hali ham o'zimiz ishlaymiz-da. Xullas o'sha nimaga kelganimizda, siz kelganingizda shu minusga kelganda chiqib ketish uchun faqat olga bo'lish kerak, borish kerak-da. Biz yana ham yaxshi hamki, yana ham ko'proq mablag' sarflab turib, shu reklamani kuchaytirganmiz. O'sha kelganimizdan juda ham xursandman.
Yaxshiyam ki, bilganmiz. Asosiy muvaffaqiyat omili mana shu qiyinchiliklardan keyin chiqib ketishimizga, sal bo'lsa ham yengilroq pog'onaga o'tishimizga nima bo'ldi deb aytasiz? Qaysi instrumentlar ishlamadi va mana bu instrumentimiz ish berdi? Bugungi tomosha qilayotgan muxlislarimiz ham mana bu xatoni qilmanglar. Hamdaroq qilsanglar biz bosib o'tgan xatolardan bosmasdan bizning muvaffaqiyatimiz ajabmas bitta o'quv markaziga bir manfaatli bo'lsa, bugun siz bizlarni sarflangan vaqtimiz bezib ketmagan bo'ladi. Mana shu tavsiyalar bilan ulashsangiz. Bu tavsiya eng asosiysi biznesda bizdan ko'ra kattaroq bizneslar, masalan, siz, masalan, Hasan aka, Hushan aka sizlar juda ham ko'p expert levelda ekspertlar bor-da. Sizlar bundan ko'ra bilasizlar, bizdan ko'ra yaxshiroqsizlar. Sababi ancha oldin biznes boshlagansizlar. Biznesda yurakni berish kerak, ya'ni qalbingizni berishingiz kerak. O'zingizni butunlay qurbon qilishingiz kerak. Bu nafaqat o'zingizga, kerak bo'lsa oilani ham qurbon qilasiz, ozgina bo'lsa. Ana shunda biznes bo'ladi. Biznes ham farzandlik ham. Sabrda. Sabrdan ham aliga ko'p aytaman. Extraordinary harakat qilish kerak. Out of think out of box deydi. Aliga butunlay boshqacha o'ylash kerak. Ba'zi amerikanlar o'ylaydi, weird deydi unaqa odamlarni. Ya'ni bilasizlarmi, Bill Gates yoki Apple'ni yaratgan kompaniya yaratgan inson Steve Jobs yoki Facebook deb qaraganda katta bizneslar, lekin ular normal odam emas-da. Nimaga normal emas? Ko'pchilik odamlarga qo'msha olmaydi-da. Masalan, Amazon Jeff Bezos dunyoda eng badavlat odam. Tushunmaydi. Masalan, Warren Buffett kichkinagina eski ashi 50-ci yilda qurilgan uyda yashaydi, shu mashinasini minadi. Vaholanki juda uzoq yillar dunyoda eng badavlat insonlar bo'lgan. Pulini hammasini berib yubordi odamlarga, ya'ni hammasini nima qilib. Farzandlariga daje ozgina nima qildi. Shuni ma'noda aytapanki, chuqurlashib ketmaylik, shu biznesda shunaqa qilsa yaxshiroq bo'ladi. Dunyo qarash boshqa. Amerikaning spesifikasi sizning nazaringizda O'zbekistondan nimada farqlari? O'zbekistonga to'g'ri kelgan narsa Amerikaga to'g'ri kelmaydi degan ibora bor. Amerikadagi problemlar O'zbekistonga to'g'ri kelmaydi. Farqlar nimada? Onlayn ta'limda, boshqada. O'zbekistonda o'sha narsa rivojlanishga eng katta beradigan zarari. Biznesda ham, hayotda ham, rivojlanish davlatchilikda ham hammasi shu yordam juda eng katta, ya'ni orzu havas. Amerikada unaqa emas, masalan, chiroyli kiyinasizmi, nima kiyasizmi, masalan, katta kompaniya CEO'simi o'tiradi-da, u yerda u kompaniya yuzlab milliard dollarlik kompaniyani boshqaradi. Oddiy borib, McDonald'sda o'tirib, sizning yoningizda ovqatlanadi yoki oddiy mashinada yuradi. Unaqa narsa yo'q-da, unaqa kompleks yo'q Amerikada. To'g'ri, bizning millatimizga, ya'ni dinimizga, ya'ni madaniyatimizga to'g'ri kelmaydi. Lekin o'sha narsa xalaqit beradi deb o'ylayman. Ya'ni ozaytirish kerak shu narsa. O'sha Zafar aka, Ma'murjon aka, soat 23:00 da bizning shogirdlarimiz reklama tanaffusimiz bor. 1 minut reklama tanaffusdan keyin suhbatni davom ettirsak deydi. Aziz muxlislar, bugungi ko'rsatuvga oid savollar bo'lsa, albatta yozib yuboringlar. Reklama tanaffusdan keyin sizlarning savollaringizga ham e'tibor qaratamiz. Biz bilan birga bo'ling. Agar ko'rsatuv manzur kelayotgan bo'lsa, like bosinglar. Yoqmayotgan bo'lsa, bexijolat dislike bosaveringlar. Biz xafa bo'lmaymiz. Albatta, albatta, ko'p. Efir reklamadan keyin ko'rishamiz.
Azizlar, suhbatimizni davom ettiramiz. Eslatib o'tamiz, bugungi ko'rsatuvimiz mehmonlari Ma'murjon aka Azimov hamda Zafar aka Rustamov, Amerika Qo'shma Shtatlaridan Washington DC'dan Ziyotek IT instituti o'quv ta'lim maskani asoschilari va rahbarlari. Bugun onlayn ta'lim monetizatsiyasi mavzusida suhbat qilyapmiz. Ko'pchilik mana pandemiya tufayli offlayndan hammamiz onlaynga o'tdik. Asosiy maqsadimiz muxlislarni, mijozlarni yo'qotmaslik mas'uliyati turibdi. Cho'kmaslik va imkon bo'lsa uchish. Uchib yurgan, ketmoq uchib turgan offlaynda yaxshi biznesdagi kompaniyalar ham tushum to'xtadi. Nimani nima qilsa nima bo'ladi degan savol turibdi. O'shaning uchun Zafar aka, Ma'murjon aka, offlaynda yaxshi ketib turgan insonlar dovdirab qoladi, shoshib qoladi, ikkilanishlar bo'ladi. Velosiped ixtiro qilmaslik uchun Amerika tajribasini onlaynda to'lov tizimlari bir xilmi offlayndagi o'qiyotgan. Men offlaynda 100 so'm to'lavonman, onlayndagi ham 100 so'm to'lavotdimi? Aplatalari, jarayonlari va tizimlari mana shu qirralarga e'tibor qarataylik. Hop, bizda masalan endi onlayn bunday qarasangiz, kamroq to'lash kerak, logistika o'ylasangiz ham masalan onlayn arzonroq yuradi har safar, chunki birinchidan sinfxonangiz ishlatmaydi, boshqa nimalar ishlatmaydi. O'shanga har doim onlayn ozgina arzon yuradi. Bizda masalan o'sha 10-15% farqi bor onlayn bilan onsaytda. Onlayndagilar kamroq to'laydi o'zidan o'zi. Keyin endi onlaynga to'lovlarga kelsak, qanaqa qilib to'lov olinadi? O'sha biz aytganimizdek juda ko'p sistemalar bor bizda, o'sha pul yig'ish bo'yicha. Masalan, PayPal degani bor. Keyin undan tashqari juda ham ko'p yo'llarga buxgalterskiy applicationlar bor. Masalan, QuickBooks degan. Ularda masalan, o'sha invoice jo'natsangiz, ular keyin student onlayn to'lasa bo'ladi. Kredit kartadanmi yoki bank nomasi hisob raqamidanmi? Hozir bizda ishlatib turgan narsamiz bu PayPal. So PayPalni juda ko'p joylarga integratsiya qilsa bo'ladi. Shu tomoni yaxshi. Keyin PayPalni yana bir yaxshi tomoni bor. Har oy avtomatik o'zi studentdan pul yechish nimasi qobiliyati bor. Shunga masalan imkoniyati bor. Keyin masalan yozilgandan keyin o'sha studentga link beriladi. O'sha tugmachani bosib turib, o'zi tanlaydi masalan onlayn o'qiysizmi yoki onsayt o'qiysizmi. Tanlaganingizdan keyin buni o'zi o'sha bir kunda har oyda keyin o'zi studentdan yechishni boshlaydi. Student o'zi yozilgani uchun masalan mas'uliyatni o'zi qabul qiladi. Yana to'lovlar masalan onlaynga o'tganda bir odam sizni oldingizga kela olmaydi, to'g'rimi? Masalan, kontraktga qo'l qo'ya olmaydi. O'shanga ikkinchi tomoni bu kontraktni qanday qilib o'sha qonuniy kuchga ega bo'lib qo'l qo'ydirish savol tug'iladi. Endi hozir ko'p davlatlarda masalan cifravoy qo'l qo'yish bor, imzo. Cifravoy imzo qonunlar qabul qilingan. Masalan, Amerikada ham cifravoyda o'sha o'z yozib qo'yadi. Shu yozishim bilan men qabul qilyapman shu kontraktni deb. Juda ko'p unaqa applicationlar bor. Unaqalardan masalan DocuSign degani bor, keyin PandaDoc degani bor. Bu degani student o'qib chiqadi hammasini. Keyin o'sha bir xil joylarda yozsa bo'ladi, ko'p joylarda o'sha sichqoncha bilan bosib turib qo'l qo'yasiz. U qo'l qo'yganingiz o'sha qog'ozga qo'l qo'yganingiz bilan bir xil kuchga ega bo'ladi. Chunki siz hammasiga o'qib chiqib rozi bo'lyapsiz birinchidan. Shu ikkita tomon masalan to'lovlar birinchidan onlaynda qanaqa to'lov qilsa bo'ladi? Chunki student sizni oldingizga kela olmaydi. Ikkinchidan qanday qilib o'sha qo'l qo'yish kontraktga qo'l qo'ydirish va o'sha huquqiy kuchga kirgizish. Tushunarli. Mana yana bir savol bor ekan. Onlaynda o'qish, mana siz ta'lim beryapsiz.
Yoki men deylik o'quv markazi rahbariman. Menga online o'qitish qulayroqmi yoki offline o'qitish qulayroqmi biznes ta'lim egasi nuqtai nazarda va tinglovchilarga. Onlineda sizlardan ta'lim oluvchilar va offlineda kelib ta'lim oluvchilar. Qaysini hali ikkalasini plus va minuslarini yoritib bering. İki tarafı rakursidan. Aha. Endi qani bizga bizda baribir ofis bo'ladi. Endi ofis to'liq onlinega o'tsangiz ham, masalan, ofis student kelib gaplashgisi keladi ko'pincha. Shu odamlarda ham o'zi ikkita turi bor. Bir xilgilar masalan, onlayn butunlay yoqmaydi menga deydi. Onlaynda yaxshi o'rgana olmayman deydi. Chunki menda ham bir ikkita joylarda dars olganman, rostdan ham yoqmagan. Chunki sizni mikrofoningiz o'chirib qo'yadi. Yoqalmaysa, so'ralmaysiz savolingizni. Savolni so'raganingizcha, masalan, mikrofon yoqquncha yoki oxirida savollar bersin deydi. Ungacha savolingiz ishdan chiqib qoladi-da. O'sha o'shaning uchun ko'p odamlarda onlayn tomonga negativ hali qarash paydo bo'lgan. Da, biz o'shani olib tashlash maqsadida biz konferensiya sifatida o'qishni tashkil qilganmiz. O'sha onlaynda savol bera olsin kerakli paytida. O'zini aloqaga qayerdadir bir chekkada qolib ketgan deb his qilmasin degan ma'noda biz shunaqa konferensiya holatda qilganmiz. Keyin yana bir tomoni bir xil studentlar kelib, men sinfxonada o'qiyman deydi. Bo'lsa sinfxonaga kelinglar deymiz. Sinfxonada o'zini atmosferasi bor birinchidan. Masalan, yoningizdagi o'tirgan do'stingizdan so'rashingiz mumkin yoki o'qituvchidan shunday so'rashingiz mumkin. Endi o'qituvchidan so'rashdi, masalan, yo'qotdi deylik, masalan, shu savol-javob borligini hisobiga. Yonidagidan so'rashdi, endi uni nima qilish uchun chatlar yaratganmiz hozir. Masalan, Telegramga o'xshagan, lekin biz kompaniyalarda ishlatadigan chatlar ishlatamiz. Masalan, Slack degan. Bu juda ko'p kompaniyalar ishlatyapti. Chunki maqsadimiz o'sha ishxonaga tayyor bo'lib borsin. O'sha Slackni ishlatib. Keyin yana bir qiziq tomon paydo bo'lyapti bizda. Onlaynimiz interaktiv bo'lgani uchun bir xilgi studentlar kelyapti-da, keyin onlaynga o'tib olyapti. Chunki ko'ryaptiki, unaqa katta farqi bo'lmayapti-da. O'sha savolini o'sha beryapti. Agar bironta do'stidan so'rayman desa, chat bilan so'rayapti. Baribir, masalan, guruhlarga bo'lganimizda, har bir darsimizda, masalan, har bir gruppani ichida kichik guruhlar bo'ladi, bir-biri bilan ishlash uchun. Komandalar deymiz. Baribir komandalarni biz, masalan, aralashtirib beramiz bir xilda. Masalan, yarimi sinfxonadan, yarimi onlaynda. Lekin hammasi, masalan, hozir hamma yerda onlayn tullar bor. Ular ortiqcha problemasi ishlashyapti. Onlayn ham juda udobli. Masalan, bir xilga vaqt to'g'ri kelmasligi mumkin. Kelib ishxonaga, masalan, hammani kelgani vaqt, masalan, masofalar uzoq Amerikada bitta joydan ikkinchi joyga borish uchun 1 soat kamida ketadi. O'shanga shu tomondan onlayn juda qulay. Bir-biringiz bilan xuddi o'sha qilgan ishingizni onlayn ulanib turib qilsangiz bo'ladi. Zafar aka, sizning nazaringizda yoki Ma'murjon aka, sizning nazaringizda mana hozir pandemiya tufayli majburlikdan onlaynga o'tdik. Hattoki mana hozirgi siz bilan bo'lgan suhbatimiz ham agar pandemiya bo'lmaganda infaktor munosabat yoki infaktor onlayn suhbatlariga hayolimizda ham bo'lmagan. Pandemiya o'tgandan keyin nimalar saqlanib qoladi, nimalar hali tingandan keyin maskadan chiqib ketdik, boshqadan chiqib ketdik deb nimalar yana pandemiyagacha bo'lgan holatda qaytadi. Onlaynni bugungi holatidan 100% saqlanib qoladimi yo nolga tushadimi yo qaysidir pandemiyadan keyin onlayn va offlaynni holati qaysi holatda davom ettiradi nazaringizda? Har birta davlatda har xil bo'ladi, Hasan aka. Masalan, Amerika bilan O'zbekistonni umuman taqqoslab bo'lmaydi. Amerikada aytadigan bo'lsak, Amerikada albatta qoladi onlayn tizim. Rivojlangan bo'yicha rivojlanadi yana ham. O'zbekistonda menimcha yo'q bo'lib ketadi. Onlayn yo'q bo'ladi. Da. Nega? Sababi bizda infrastruktura yo'q. O'zbekistonda. O'zbekistonda u narsani olib kelguncha 1-2 yil o'tish kerakda, uni sozlavat qilib infrastrukturani yo'lga qo'yib, o'quv tajribaga ega bo'lish, o'qituvchining tajribasi, insonlarning ko'nikmasi,
bizi Özbek halkı mentalitet boyunca nima desa biz sochimizda to'y aza bor, tug'ilgan kun, ulpachilik bor. Biz ko'ra olmasak bir-birimizni. Shuncha afsuski, biz qonimizda, ya'ni biz hammamizga to'g'ri kelmaydi. Qiyinroq kechadi deysiz-ku onlayn. Ancha qiyin kechadi. Afsuski, ming afsus bo'lsin. Bu faqat kulturni faktori. Kulturni faktori. Kulturni faktori asosiy faktor. Qarang. Eng pallani bosadigan faktorlar ekan. Mana keyin onlayn ta'lim deganda endi ko'pchilik o'zi uchun sekin kashf qilyapti-da. Mana Amerikaga borib kelganda eng katta xatoyimmi, hozir tajriba nuqtai nazaridan aytamanki, hattoki sizlar bilan ham intervyu qilganda Facebook orqali live ga chiqqan ekanman. Bugungi tajribam bo'lganda o'sha suhbatlarni YouTube'dan qilardim degan xulosaga keldim-da. Chunki Facebook'dan hattoki sizlar bilan bizani suhbatni hozir poyersam o'zimdan topolmayapman. A YouTube'da manaman degan suhbatlarim qolgan poyz beryapti. Facebook'dan olib YouTube'ga yuklagan Bakil Xalif bilan bo'lgan zapislarim juda xira. Shogirdlarga aytdim bir hapsalardim, bitta qimmatga tushgan darsimda. O'shanga bu yerda hali ko'pchilik buni qilib xatolarni qilmaslik uchun sizlar nazaringizda mana onlayn deganda onlayn ham reality live ko'rinishda ketadimi? Darslar yo zaps qilib qo'yib Zafar akamga ertalab 12 ma'qul, Mamur akamga kechqurun 10 da ma'qul zaps ko'rinishda berishimiz to'g'rimi? Nima rivojlanadi? Zaps o'quvchilarimizga yetkazamiz uni. Ular yana eshitib ko'rib tomosha qilish imkoni bo'ladi. Ha, albatta u bo'ladi. U o'z-o'zidan u narsa uni o'ylamaymiz, u albatta bo'ladi. Asosiy bu yerda qiziqarli narsa o'shita studentlar savol beradi-da. Albatta boshqa studentga kelgan, tug'ilgan savolni kimdir bergan bo'ladi. O'sha yerda biz javobni beramiz. O'sha farqi bor-da. Sababi u aslida live bo'lgan. Aslida live bo'lgan. Soz beryapsiz savollar aslida live bo'lgan. Qanday boshqacha chiqadi? Masalan, biz oldindan tayyorlangan savolni bersiz, biz tayyorlansak, shunga berib ketsak, unda uncha shirali chiqmaydi. Hozir shirali. Ya'ni nima deydi? Biz ham o'ylanamiz-da, nimani gapiramiz, nimani qo'yamiz deb. Samimiy kalibrdan kelib chiqib, samimiy savolga samimiy javob bo'ladi. Individual yondashiladi live effekti. Endi mana yana nimaki, masalan offline-ga haqiqatan men deylu Ma'murjon akamni o'quv markazlariga borishim kerak yo Toshkentda men Ko'kchada bo'lsam Yunusobodga yo Durushman Arodovga yo deylu Mirobodga borishim kerak o'quv markaziga. Online uyda o'tiribman maza qilib. Borish, kelish energiya chalg'itadi. Lekin darsda offline-da 2 soat, 3 soatlab o'tiladi, online-da ham 2-3 soatlab o'tiladimi? Qanaqa shuni samaradorlik qirrasini yoritib beringlar. Onlaynni kelajagi va offlaynni yana abratni qaytaymi yo ushlab qolaymi yo onlaynni ham qo'ldan qo'yib yubormay yana boqaymi degan savolga balkim javob topar o'zbekistonlik bizani mana shu soha vakillarimiz. Amirjon savol bering, yo'l bering. Chunki mana o'ylab ko'rsangiz, masalan, bizda ham masalan Washington atrofida nechta odam bir 10 million 10 milliondan ko'p odam yashasa, Amerika bo'ylab 200 milliondan ko'p odam yashaydi. Birinchidan bozoringiz nechi barobar ko'p bo'lyapti. Online albatta qolish kerak. Masalan, shu O'zbekistonda ham Toshkentda hali o'sha 3 million aholi bo'lsin, o'sha kurslar. Mana o'sha Toshkentda o'ziga nima qolyapti-da, cheklanib qolyapti. O'zbekistonga chiqsa bozori 10 barobar ko'payadi. O'shanga men o'ylayman, onlayn albatta qoladi, onlayn bundan ham rivojlanadi kelajakda. Chunki o'sha berib turgan bilimingizni onlaynda ham bersangiz bo'ladi, bemalol. Keyin bizga o'zimizni o'qitish usulimizga kelsak, bizda sinfxonada studentlar o'tirsa, xuddi o'sha darsni onlayn ham ko'rib turishadi. Masalan, sizlarda ham o'sha intervyularing bo'lganda borganlar bor, YouTube'dan ko'radiganlar bor. Borganlar sizlarga sizlarning xonalaring o'zi limiti bor, to'g'rimi? 150. Ha, YouTube'ga ko'rsangiz limitingiz butun dunyoda. Ha, butun dunyoga ko'rsatyapsizlar.
O'shanga onlayn albatta buni kelajagi juda katta. Onlayn onlayn rivojlanadi albatta. Zafar aka, xo'shasiz? Tushundim. Men siz tushundim. Mana uslubda farqi bor. Masalan, offline'da kelayotgan odamlarga mana bizani praktikumni eslatdingiz. Bizani praktikumni, biz monetizatsiyani o'sha offline'ga kelgan insonlardan olib aytamizki, shu kelgan pulingizga rozi bo'linglar, sizlarni pulingizga mana shu texnikaga, infrastrukturaga, shogirdlarga ishlatamiz. Qolgan dotatsiya Hasan aka, Husan aka Daily Badex hisobidan. Qolgan mana jamiyatimizda yuzlab, minglab qancha inson tomosha qilishidan qat'iy nazar, bizga mana shu madaniyatni yangi pog'onaga olib chiqish uchun 2 yil, 3 yil, 4 yil boqishga, onlayn tekinga shu bilimni ulashishga hissamizni qo'shmoqchimiz. Aslida qadriyat cho'tda deyiladi. Amerikada endi onlaynga ham offlaynga ham pul to'lanadi. Bizada infaktorku sharoiti bor. Masalan, Hasan aka, Husan aka boqa oladi. Lekin mani tirikchiligim shunda, mani speaker o'sha bitta programmani 3 oylik kursda tayyorlaydi. Bu afterski programmam onlaynni monetizatsiya qilishim uchun qandoq upakovka qilishim kerak? Qandoq klientni o'rgatishim kerak? Nima xatolarni yo'lga qo'ymasligim kerak? Shu narsalar bo'yicha ham tavsiyalarni bersangiz degan fikrlarga ham javobingizni beringlar. Voy daveri haqida gapirdingizmi? Daveri haqida gapirdim. Bu chuqur savollar berasiz Hasan aka, odatda. Ha, endi ali bu kemaga kelgandan keyin o'zbekistonlik yoshlarimizga, yurtdoshlarimizga bir chiroyli bilimlarni ulashsak, qadri ham shu yerda. Albatta, albatta. Endi onlayn boqib katta qilish deganda siz masalan siz ham bu biznesda masalan shu infaktorda boqib katta qilyapsiz. Bizda ham xuddi shunaqa holat. Hozirgacha biz ham boqib katta qilamiz. O'zidan chiqqan nimani shu nimaga beriladi. Shogirdlarga beriladi. Har xil narsalar nima bo'ladi. Fu juda ham baribir kim ertami kechmi men hali aytdim kultura dedimmi madaniyatdan biz madaniyatga to'g'ri kelmaydi dedimmi hozircha to'g'ri kelmasligi mumkin lekin agarda yoshlar masalan O'zbekiston aholisini asosiy qismi yoshlarda voyaga yetmaganlar bir kun kelib ular voyaga yetadi bir kun kelib shu texnologiya internet ham rivojlanadi bir hozir cellfonlar ya'ni smartfonlar hammaga dostupni bo'ldi-yu, hamma ola oladi, hamma ishlata oladi. Yoshu qari bir kun kelib hamma narsa shunaqa rivojlanadi. Ertami kechmi, ushlab turgan yaxshi. Zapasnoy hod bo'lib, keyin ya'ni hech kim ya'ni bunaqa ya'ni inqiroz bo'ladi, yana qaytib bo'lmaydi degan nimani bera olmaydi, garantiya. Bu bir marta bo'lgan narsa ikkinchi marta ham bo'lishi mumkin-da. Shunaqa holatlarda tayyor tursak, keyin yana endi dunyo darajasiga chiqqan, ya'ni mirovoy nimaga chiqish uchun, ligaga chiqib o'ynash uchun ham shu bilimlar, tajribalar qo'l keladi. Bir kun kelib, albatta xohlaymizki O'zbekistonda shu kompaniyalar, ya'ni o'quv markazlari, universitetlar shu dunyo sahnasiga chiqishdi. Shu tajribalar albatta qo'l keladi. Bu shuning uchun ishlagan yaxshi, ko'p sarflanadi. Ta'lim biznesi kelajagi qanaqa? Daromadi yaxshimi? O'sha mehnat qilganga yarasha, boqqanga yarasha ajri, natijasi, barakasi bormi? Mana Amerika bozorini shu sohasiga kirganingizda baribir bozori potensialini o'rgangansizlar-ku. Shu qirralarni ham bir yoritib beringlar. Albatta ta'limda bor, albatta o'zini nimasi ham qiyin-ku, lekin albatta qilgan mehnatingizga yarasha o'sha nimani ham olasiz, foydani ham. O'zi bunday qarasangiz, eng kim masalan Amerikada kim ko'p pul olib oladi? Masalan, o'sha advokatlar, lawyerlar oladi va doktorlar oladi. Keyin uchinchisi mana shu ta'lim hozir Amerikada juda ham qimmat bo'lib ketgan. Bitirib turgan studentlar hozir agar lawyer bo'lsangiz 100 mingdan oshiq qarz bilan bitirasiz hozir bitirishingizda.
Agar to'g'ri masalan nimalar bo'lsa 50-60 ming bilan bitiradi. Masalan, men ham o'qiganimda, magistratura o'qiganimda 40 ming dollar qarz bilan bitirganman. Davlat sizga beradi, chunki o'sha o'qish baribir qachondir foydasi bor deb, o'sha sizga davlat ishonib pul tikadi sizga. Davlat masalan o'qish paytingizda to'lamaysiz ham ishlamay. Keyin o'qishni bitirgandan keyin ish topgandan keyin to'lashni boshlaysiz. O'shanga o'qishni kelajagi juda baland, o'qish har doim kerak bo'lgan, chunki texnologiya har doim o'zgarib turadi, yangi sohalar chiqadi. Ayniqsa mana shu IT ni gapiradigan bo'lsak, har 5-10 yilda o'zi bir narsa eskirib ketadi, yangi narsani o'rganishga to'g'ri keladi. Mana bizning sohada ham o'zi yangilanib turmasangiz, sizni kelajagingiz yo'qda. Eski texnologiyani egasi bo'lib qolasiz. O'shanga odamlar har tomonlama o'sha o'zini ustida ishlashga tayyor va uning uchun masalan pul to'lashga ham tayyor. Yaxshi. Zafar aka, Ma'mur aka, yana bir yaxshi savol bor. Ko'p yoshlarimizda, tadbirkorlarimizda sherikchilikni oshi nimasi tatimas degan bir ibora bor. Hasan aka, Husan aka, sizlar sherikchilikda qilasizlar, ba'zida muvaffaqiyat omili sifatida havas qilamiz. Ba'zi sheriklarni ko'ramiz, yaxshi niyatdan boshlangan muvaffaqiyat emas, mag'lubiyat omili bo'ladi. Shu sherikchilikni ijobiy va salbiy jihatlarini yoritib bersak, endi sizlar ham muxlis mehmon sifatida bugungi kunda yorqin misoli mashhur loyihada ikkita sherik bo'lib asos solgansizlar, adashmasam yana boshqa sheriklar bormi? Yo'q, hozircha ikkita. Shu qirralarni, sherikchilik qirralarini yoritib beringlar. Ha. Sherikchilik, sherikchilikda xullas ko'pol pulni aytganda nemis bo'lish kerak. Hisobli do'st ayrilmaslikda. Masalan, Ma'murjonda ham masalan qancha masalan birorta sarflasa yoki menga ozgina mablag' kerak bo'lib qolsa, men olaman Ma'murjon. Tushunadiki, Ma'murjon o'zi ovoladi, hamma buxgalteriya Ma'murjon nima qiladi? Bizda iloji boricha shu hamma narsani papalam, ya'ni 50-50 bo'lib, 50-50 sarflab, 50-50 nima qilishdi? Qilam, o'ylaymiz mablag' masalasida. Lekin ya'ni ish masalasida bizda unaqa narsa yo'q. Sen ko'p ishlading, men oz ishladim. Sen buni qilasan, uni qilasan degan narsani biz unutganmiz. Ba'zida masalan Ma'murjon vaqti bo'lmasa, Ma'murjon yo'q bu yoqqa ketsa, men hamma narsani boshqarib turaman. Men ketsam dam olishga yoki ish bo'yicha Ma'murjon bo'ladi. Shunaqa holatda nafaqat puldan muammo bo'ladi. O'sha ishni sen ko'p qilding, oz qilding degan narsa bo'ladi. Yana ikkinchi omilda pul, birinchi omil. Ikkinchisi ya'ni ishni oz bo'lishib olish kerak emasda. Kim qancha qilsa ham shuni rozi bo'lish kerak. Bu yerda siz ba'zida siz kamroq ish qilib qolasiz keyingi safar. O'sha narsaga rozi bo'lish. Uchinchi narsa boshqa insonlarning gapiga quloq solmash kerak. Asosiy faktor 3 ta faktor deb bilaman. Boshqa insonlar balki nima gapirasan, ko'p nima qilyapsan, sen oz qilyapti, u mana shuncha qilyapti, u naqa qilyapti degan narsa insonni yemiradi. Korrupsiya boshlanadi ichkarida. O'zaro kelishmovchilik, ya'ni boshlanadi. O'sha narsa katta yadi, oxiri keyin dars ketadi. O'sha 3 ta omil asosiy sabab bo'ladi. O'zaro ishonch, o'zaro bir-birini tushunish juda katta muvaffaqiyat omili. Muvaffaqiyat. Qo'llab-quvvatlash. Eshitmas kerak boshqasini. Quloqim kar, ko'zim ko'r. Har xil insonlar bo'ladi, qo'rg'ular soladi hayotda. Har xil insonlar bo'ladi. Juda zo'r. Ma'murjon aka, siz ham qo'shadigan fikrlaringiz bo'lsa, sherikchilik mavzusida keyin muxlislarni savolga o'tamiz. Albatta. Sherik tanlash bu juda katta haligi qiyin va mashaqqat ish bu. Birinchidan sherikchilikdan oldin o'sha odamni ma'nobicha yaxshi tanishingiz kerak. O'sha ishona olishingiz kerakda o'zingizga. O'shanga masalan Zafar aka bilan o'sha eskidan o'sha birga tanish bo'lib, bitta o'sha xonadonda roommate bo'lib ham yashagan biz. O'shaga 100% ishongan odamingiz bilan ish qilish kerak birinchidan.
İkinciden şirinçiliydi. Yaxshi tomonlari ko'proq deb o'ylayman birinchidan, chunki ikkita yo ko'proq odam kelsa, ko'proq siz bilim darajangiz bilan kelyapsa, kishini bilimlari qo'shiladi-da. Hammani o'zini qiladigan ish, yaxshi qiladigan ishi bor. Masalan, Zafar aka ko'proq shu gaplashish, studentlar bilan gaplashish, muomala, kommunikatsiyalar yaxshi, keyin masalan, o'sha infrastrukturamizni qarab turadilar. Biz men ko'proq buxgalteriya, keyin o'sha operatsion ishlar, keyin o'sha ta'limga nimalarda kurikulumga qarab turish. O'shanga menimcha shirichilikda agar yaxshi shiri topsangiz, shirichilikda yaxshi tomonlari ko'proq. Chunki ishingiz ham bo'lishadi, keyin masalan hayotingiz ham masalan faqat siz hayotingizni shunga sarflab olmaysiz. O'zingizni hayotingiz bo'lib ozgina masalan dam olishga borib kelishingiz mumkin. Shu tomondan men shirichilik juda yaxshi. Agar topsiz. Endi mana nizolar bo'ladi. Ba'zida mana Husan aka bilan bizga ham aytishadi, Hasan aka, Husan aka hech talashib turasizlarmi? Talashganda qanday qilib qanaqa kompromisslarga kelasizlar? Shirichilikda nizolar kichkina narsada kompromiss qilmaslikni orqasida yoki g'urur yoki izzat nafsi orqasida korxonalar prinsip hisobidan sheriklar ajralib ketgan holatlarni guvohi bo'lamiz edi. Shunaqa narsaga bormaslik bo'yicha Zafar akam bilan Ma'murjon akam shunaqa holatda bo'ladimi va bo'lsa nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Shu narsa bizga hali muvaffaqiyat omili bo'lib qolsin, mag'lubiyat omiliga aylanmaslik uchun. Juda ham chuqur savollarda bu. Endi bu kalibranchida endi aka. Qohillik. Rasa bizni nimaga olibsiz-da? Yo'q, nishonga olibsiz-da. Yo'q, dildan chiqqan narsa. Men sizlarni hayotda xabarim yo'q nima bo'lganini. Yo'q, maqsadni kamdan ham tanlashib turaman. Yaqin olib savol beryapsiz, bilyapman. Men ham sizga savol nima qildim? Bir samimiy, bir zo'r mazza qilib qolishsin muxlislarimiz. Albatta. Insonlarni tajribasidan bo'lishsa ajabmas, bir ikkita bizneslarni saqlanib qolishga sababchi bo'lsak, ketgan vaqtimga roziman, ketgan megabaytimga roziman desa muxlislar bejiz vaqt sarflamagan bo'ladi. Rozi qilamiz albatta. Baholasa to'g'ri aytasiz. Sherikchilik eng sherikda bo'lgan yaxshi, bo'lmaganidan. Ma'murjon aytgandek, bitta kalla, ikkita kalla nima deydi? Bir narsaga erishasiz. Keyin o'sha bir muammo bo'lgan paytda, talashadigan paytda biz ham Ma'murjon bilan albatta talashamiz. Har bitta narsada talashamiz. Bu talashish o'zining fikri bilan mening fikrimni urushtirish, ya'ni bir-biriga nima qilish, bu healthy, ya'ni sog'lom. Talashmaslik bu yomon. Yaxshi sherikchilik talashish kerak. Xo'p, seniki ma'qul deb ketib bo'lmaydi. Talashamiz, masalan, Ma'murjon hoddiy bir narsa. Hozirginda biz Ma'murjon bilan konferens table'da setup qildik-da, o'zimiz qilamiz, sababi birovga ishonmaymiz naqam tuzatish ishlarini. Kirib setup qildik, ya'ni setup qildiganda bir tuzatdik-da, shu kurdik, stol, katta stolni. O'sha yerda talashdik hozirginda. Men bir narsani fikrda aytdim, yo'q aytdi. O'shin davomida ham shu to'g'ri qila oldik-da, kichkinagina proyektchan. Bir yarim soat vaqtimiz ketdi, vaqtimiz bordi, erta kelgandi ertalab. Shu yerda ham talashdik. Bu talashish har doim bo'ladi. Shuning uchun ham iltimos, talashinglar. Lekin urushmanglar. Talashganda ham ochiq nima bilan, ya'ni bahs ochiq fikrda bahslashish kerak. Ya'ni ochiq fikrda, ya'ni meni fikrim to'g'ri, albatta men bilaman emasda. Masalan, Ma'murjon aytgandek, Ma'murjonda boshqa talantlari bor. Finansist, sababi uni obrazovaniyasi finansist, banker. Men pulni 100% uni qo'liga bergan. Ishonsangiz, accountga men login ham qilmayman. Nimaga? Bank accountga. Nimaga? Bu yerda ishonch birinchidan. Keyin chumchuq so'ysa ham qossob so'ysin. Meni ishim boshqa, u kishi aralashmaydi. Studentlar bilan bo'layotgan muomala, o'qituvchilar bilan
gaplashish, ya'ni o'qituvchilar tartibga solib, boshqarish hammasini meni bo'ynimda. U yoq aralashmaydi ko'pincha. Lekin har doim har birta qilayotgan narsani uzr cho'zilib ketdi bu gapim. Har birta qilinayotgan narsani har doim so'rayman. Hatto har birta student bo'yicha qilinayotgan narsani ham Ma'murjon bilan muloqot qilaman. Ma'murjon, biz Telegramda, Slackda yoki telefonda qilamanda Ma'murjon manaqa. Biz qilamiz. Keyin bu biznesda yana bir narsa sherikchilik bo'lgan taqdirda ham biznes 24 soat 7 kun bo'lish kerak. 365 kun bo'lish kerak. G'aflatda qolgan albatta yutqizadi. Uxlab qolgan. Biz 12 birgacha o'tiramiz Ma'murjon bilan kechasi. Turib plan qilamiz, gaplashamiz. Mana o'qituvchini nima bo'lyapti, manaqa o'qituvchilarimiz bor-da, mana o'qituvchini yollashimiz kerak. Unda qanaqa yutuq ber, qanaqa darajada ishonch darajasi bor, unga qanaqangi do'stib beramiz. Biz o'quv nimamizga. Sababi ertaga biz ham konkurent xohlamaymiz o'zimizni boshimiz. O'shnaqa narsalar yoki bitta student manaqa deyapti, manaqa muomala qildi o'qituvchiga, shunaqa nima bo'ldi. Har birta melkiy narsani ham kelishamiz. Ertaga hali tushunmovchilik yo'q. O'zimizdan o'zimiz bitta odam decision qila olmaydi bizga. Ya'ni decision deganda nima desam o'zbekchasiga qaror qabul qila olmaydi. Shunaqa darajaga yetkizgan. Ikkalamiz qaror ikkalamizdan chiqish kerak bo'ladi. Ma'murjon aka, sizni ham pozitsiyangizni eshitsak, ke reklama tanaffusiga shogirdlarimiz yetishlatishyapti. Albatta, o'sha nima deydi? Bo'ladi, o'sha aytganlaridek talashishlar deydimi, majburiy. U paytda o'sha nima yaxshi tomoni, keyin o'sha kim o'zini pozitsiyasini bildirib turgan odam ikkalamizni masalan bu narsani talashtirgan bo'lsa, isbotlab berish kerak-da, shu mana shu naqsi to'g'ri bo'ladi-da. Oxirini isbotlab bersangiz, keyin u odam keyin hali taslim bo'lish kerak, yo'q tomonga o'tish kerak-da. Bizda ham shu, masalan, mana buni shuna qilaylik desak, bo'ldi, nima qaysi yaxshi tomonlari bor, yomon tomonlari bor. Kim o'sha fikrni olib chiqsa, o'shani kak dissertatsiyaga o'xshab himoya qilish kerak-da. Mana shunaqa, o'sha ko'p kerakli nimalarni, o'sha qarorlarni birga qabul qilamiz. O'sha bir xil joydan chiqadi, bir xil narsalar, masalan, men olib kirgan fikr bo'lsa, keyin men uni isbotlashim kerak yoki o'sha olib kirsa, u fikrni o'sha o'zi isbotlaydi yaxshi tomonlar. Ma'murjon aka, Zafar aka, yana muxlislarimizdan sekin savollarga o'tamiz. Savollarning javobini esa reklamadan keyin davom ettiramiz. Abdug'ofir 77 har doimgi eng yaxshi savollarimizdan biri mehmonlarimizga berishadi. Biznesda yoki hayotda eng qimmatga tushgan xatolar va darslar haqida javobni reklama tanaffusidan keyin birgalikda eshitamiz. Aziz muxlislar, efirdan uzoqlashmang. Ko'rsatuv ma'qul bo'layotgan bo'lsa, bilasizlar nima qilish. Siz o'z biznesingizni ochmoqchisiz, ammo nima biznes bilan shug'ullanishni bilmayapsizmi? Efil kompaniyasi sizga daromadli biznes hamkorlikni taklif etadi. Efil bu Turkiyaning parfyumeriya mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi xalqaro kompaniyasidir. Bugun ushbu kompaniya O'zbekistonda ham katta yutuqlarga erishib kelmoqda. Birgina 2019-yilda Efil nomi ostida faoliyat yuritishni boshlagan savdo nuqtalari soni 100 dan oshib ketdi. Kompaniya mijozlarga arzon, sifatli va mashhur brend parfyumlarini yetkazib berish bilan birga, ushbu biznes bo'yicha daromad qilishni istagan yurtdoshlarimizni ham hamkorlikka chaqiradi. Sizda har oy 500 AQSh dollaridan 5000 AQSh dollarigacha daromad topish imkoni bor. Xo'sh, hamkorlik qay darsda olib boriladi? Efil kompaniyasi daromad ko'rishni istagan tadbirkorlarni birlamchi mahsulotlar bilan ta'minlab beradi. Bundan tashqari, sotuvchi va xodimlaringiz malakasini oshirish ishlarini ham kompaniya o'z zimmasiga oladi. Unutmang, biznesingiz istiqboli kompaniya uchun juda muhimdir. Imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Efil kompaniyasi siz bilan hamkorlik qilishga tayyor. Murojaat uchun telefonlar 98 kodi bilan 312-71-91 124-27-77. Efil, biz bilan daromad qilishni boshlang.
Az muhlislar ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Savolimiz shundan iboratki, mana Abdug'afor 77 doimiy ashaddiy muxlislarimiz yozishibdi. Eng qimmatga tushgan xato va darslar haqida gapirib berishsa. Ma'murjon aka, Zafar aka. Xato hayotimda hayotda xato o'ta personal, mayli biznes xatoda aytaman. Personallik uchun hafı bu mesle uzur. İsmi demeydi. Sağol bergen. Muhlisimizi Abdug'afor 77. Abdug'afor tengdosh ekanmiz. Ozgina bir yosh qaraymiz siz ham. Dostum uzur. Personal ayta olmayman. Lekin biznesda aytaman. Biznesda 2 marta xato qilganman. Bu yoqda. Birinchi marta biznesda 2007-2008 yillarda Amerikada qand ishlab chiqarish biznesini ochgandi. O'shunda xato qilganmanki, ekonomikani hisobga olmaganman, resessiya bo'lgan, ya'ni ekonomika orqaga cho'zilib ketgan, ya'ni orqaga ketib qolgan. Esingizda bo'lsa, housing crisis deydi, ya'ni ipotechni krizis bo'lgan butun dunyo bo'yicha. O'sha ipotechni krizisda hisobga olmaganmanda, biznes shunday investorlar kelganda yutkizganmiz. Sababi pul berish olmagan, shuning uchun ham to'xtatishga majbur bo'lganmiz. Juda ham ko'p to'plagan hamma pulim ketgan, qarzga ham kirganmiz. Qoq bahoga hamma nima deydi, equipmentlar deydi o'zbekchasiga, ishlab chiqarishdagi oborudniyalarni qoq bahoga sotganmiz. Afsuski, juda ham yomon bo'lgan. Yana hech narsasi qolganmi, hech vaqosi, na pulim, na nima. Ikkinchi marta adashganim ekonomika yaxshi bo'lib ketganini ko'zlamaganman. Unda ekonomika yomon bo'lganini ko'zlamaganman. Ikkinchisida yaxshi bo'lganini ko'zlamaganman. Noto'g'ri qadam qilganman. Ekonomika yaxshi bo'lsa ham, yomon bo'lsa ham zarar ekan. Aslida. Qiziq-da bu. Stabilni yaxshi deysiz-da. Stabilni yaxshi ekan. Shu ekonomika yaxshi bo'lganda qanaqa qilganman? Bizda yuk tashish o'ta rivojlangan. Xabaringiz bor-a, tracking biznes deydi. O'zbekistonga ham hatto dispetcherskilar kirib kelgan bizneslar. 2009-2010-2011 yillarda o'sha biznesga kirganman. Tracking ishni o'rganganman. Shu qand biznesim o'lgandan keyin track haydab turib, 1 yil 2009 yil haydab, 2010 yilda o'zimizni sherik bilan asos solganman yana. Har doim ishni sherik bilan qilganman. Lekin hech qachon sheriklarim bilan nima desa 100 ko'rishmaslik darajaga bormaganmiz. Juda ham qalin do'stmiz hozirgacha. Bir-birimizga albatta yordam beramiz eski sheriklarim bilan. Shu xullas bo'lganda bizni biznesimiz tez kengaydi. Bir yil davomida bitta trakdan bir 11 ta trakka, ya'ni katta yuk tashiydigan mashinaga ega bo'lganmiz, ko'paytirganmiz tezdeklar bir yil ikki yilda davomida. Keyin ekonomika yaxshilanishni boshladi-da. Ekonomika yomon paytda haydovchilarda muammo bo'lmaganda, sabab haydovchilar har doim ko'p bo'lgan, haydovchilarda maoshlari ham normalli bo'lgan, keyin yuqori sifatli haydovchilar, ya'ni tajribaga ega bo'lgan haydovchilar kirganda bizga. Ekonomika yaxshi bo'lgan sari u haydovchilar o'zlarini traktorlarni sotib olgan. Bizda yangi o'quv mana bitirib kelgan yoshlar ko'p qolgan. Keyin o'sha ekonomika bizni yana tupikka olib kirgan. Biznesda sababi bu yerda har xil regulyatsiyalar bor, ya'ni biznesda traktor yukda ma'lum point deyiladi, ya'ni ma'lum miqdordagi baliz bo'lish kerak. Sizni haydovchilaringiz xato qilmas kerak. Har bitta yukda O'zbekistonda qilinmaydi, o'lchanadi yo'lda ketayotganda. Tarozi bor katta mashinalarda, haligi 18 wheeler deydi, 18 ta g'ildiraklik mashinalar bor. 18 ta g'ildirakli butun taroziga tortib, har bitta o'qidan, o'sdan masni oladi, ya'ni vaznini oladi. Qaysi bir o'qida ko'proq yuk bo'lsa, sizga shtraf soladi.
Şuna kadar salar buladı. Yani ki kogazda yazladı. 11 saatten aşık haydaş mümkün mümkün. Bu no kanun. Yaş haydaşlar o narsanı kılıçta bilmeyen. Şu halatı nama bugün de hulaz kalan yutkiz gelmez. Afsus ki. Keyin yaptık biznesi, sattık yani kakı bahage. IT sahasını örgeniz gördüm. Ali Rusya'da ibara var. Bizini öldürmeye gelirse bizini kuşlu kıladı gendik. Tecrübe yönge kaladı. Tecrübe yönge kaladı. O şimdi geldim ben. Master degree, business bu işe master degree aldım. Kokuluş bu işe değil. Kokuluş bu işe. Biznesi kaltaylarını hiç bu işe sakız kere Amerika çıkıyor değil mi? Vay, koy uğraşsız. Şuna kadar kalacak bugün. Tecrübedeki kıymet geçirken dersler ve ondan kolası ve yaşlarımızı tavsiyeler. Şimdi ben bizneste iki de biznes kıyım ben. Biznes bu mesela uzun tecrübemle adım ben. Şu Amerika'ya kıyımda, şu bankta işleyeyim mi Uzbekistan'da, Uzbekistan'da. O'zbekistonga kelganimda keyin shu bank sohasiga kiraman deganman-da. Keyin topshirganman ko'p joylarga, qiyin bo'lgan. Keyin o'sha bank bo'yicha shu finans bo'yicha o'qiyman deganman. O'sha mening xatoim o'sha paytda o'qib yurganimda ko'pchilik, masalan, bir ikkita tanishlar ishga kirganlar IT bo'yicha. IT ga kiring, puli yaxshi, yaxshi nima qiladisa, yo'q, coding ko'p ekan, uni menga coding yoqmaydi. Deb shuna haligi nimalar qilganman-da, ortiqcha o'zim ishim yaxshi deb harakat qila o'rganman shu nima bo'yicha. Keyin baribir shu IT ga kirdik, chunki IT da masalan IT uchun universitetda o'qish ham kerak emas, ozgina kurs bilan ish topsa bo'lar ekan. O'sha narsalarga men 2-3 yil vaqtim ketib qolganda, masalan birinchidan shu finansiy bilimga o'qishga undan keyin o'zim ham biznes qildim. Lekin baribir asosiy o'sha nima deydi, IT ga ko'proq muvaffaqiyatga erishdim. Men shu o'ylayman, ish kelganimizda agar shu IT nimalarini bilganimizda, menimcha o'sha 2-3 yil kamida o'sha oldinga ketgan bo'lardi. Men uchun men shuni xato deb o'ylayman o'zim uchun, chunki o'sha o'tkazib yuborilgan nima deydi, opportunity deydi. İmkoniyat. İmkoniyat. İmkoniyat da o'sha 2-3 yil boy berganman. Shunday. Aziz muxlislar, yana bir marta eslatib o'tamiz, shogirdlarimiz ertaga Najmiddin Qora akamiz bilan bo'ladigan suhbat endinga ko'chirildi. Hasad qilish haqidagi mavzuni nima qilingani uchun ertaga Madina Tursunova va bundan 2-3 kun oldin brendni patentlash, savdo belgisini himoyalash mavzusidagi suhbatimizda o'sha kun uzilish bo'lganda iltimos qildik. Xudo xohlasa ertaga ko'pchilikni berilgan savollarga javob topilmay qoldi. O'shancha ertaga bu mavzuda suhbat qilamiz. Seshanba kuni Najmiddin Qora akamiz bilan hasaddan saqlanish mavzusida suhbat bo'ladi. Chorshanba kuni Education loyihasida Umidjon aka Cambridge o'quv markazi asoschisi Jahongir Po'latov bilan suhbat qilishadi va payshanba kuni mana Toshkent shahar bosh imom xatibi Muriddin Qora aka Xoliq Nazarov bilan Ramazon fazilati buyog'i qaytga yaqinlashib qolamiz. Shu suhbatlarni albatta birga kuzatib borishingizni iltimos qilaman, tavsiya qilamiz va shu bilan bir qatorda bizaga ko'p mana shu murojaatlarda Hasan aka savollarim bor edi, murojaatlarim bor edi, onlayn konsultatsiyalarimiz bor edi deb murojaat qilishadi. Bir xil muxlislarimiz mablag'i bor, sharoiti bor, faktoriga kelib bizga qimmatchi, bizga soati 1 million desak ham 5-10 soatini kontrakt bilan yo aplata qilib to'lab bizneslarga oid savollarga javob topishadi-yu. Hozir yangi varonka.uz kanalimizni, YouTube kanalimizni faqat Hasan aka va Husan akani suhbatlarini hali targ'ib qilish maqsadida har bir ko'rsatuvni tagida 500 tadan ziyod like olinsa va hashtag tavsiya qilib o'zingiz ismingiz YouTube kanaldagi varonka kanaldagi ko'rsatuvlarni tagida hashtag tavsiya qilib ismingiz va soha qaysi soha vakilligingizni yozib qo'ysangiz 500 ta like olgan kuni shogirdlarimiz random orqali bugun mana random orqali aytaylik Fozilxon aka mebel sohasidan yoki deylik Nodirjon aka burger sohasidan Hasan aka va Husan aka bilan bir soatlik shaxsiy bizneslarga oid va shaxsiy savollarga oid onlayn zoom orqali bizdan kompliment bir soatlik konsultatsiyaga
erişdilər degan ma'noda bir shunaqa bir infaktor loyihasidan Varonka loyihasidan bir komplimentli qilamiz degan Husan aka bilan maslahat qildik. Agar Varonka o'z kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling YouTube kanalimizga. Har bir ko'rsatuvning tagida like qo'yib, 500 ta like olgan ko'rsatuv tagida hashtag tavsiya qilib ismingiz va sohangizni yozsangiz, biz o'sha 500 ta like olgan kunda o'sha like qo'yib hashtagda tavsiya deb so'zini yozib qilgan yozgan muxlislarimiz bilan Zoom orqali 1 soat individual ko'rinishda bir konsultatsiyalarni beramiz. Bizdan bu kompliment bo'ladi. Keyingi savol shundan iborat bo'libdiki, Akmalxon degan muxlisimiz Ma'murjon aka, Zafar aka yozibdilarki, IT sohasidagi ta'limga oid, onlaynga oid savol. Mani fikrim bo'yicha onlayn ta'limda birga bir yoki uzoq bilan 3 tagacha bola bo'ladigan bo'lsa samaradorlik yaxshi bo'ladi. Ammo qancha ko'p bo'lgan sayin samaradorlik afsuski tushib qoladi. Shu vaqtda sizlarning fikringlar bizga qiziq, men o'ylaymanki muxlislarimizga shu fikringlarni bildirsanglar. Albatta, qancha kam odam bo'lsa, samaradorlik oshadi albatta. Lekin bizda sinfda masalan o'rtacha 30 ta 40 ta yoki bir xil payt 50 ta odam bor onlaynga darsda qatnashadi. To'g'ri, bir xil gilar masalan uyalib so'ramasligi mumkin. Lekin ko'pchilik masalan onlayn darslarimizdan mamnun, chunki o'sha xohlagan narsasini ola oladi. Keyin ikkinchi tomondan shu tomoni yaxshiki, o'sha savol so'ra olishi. Savol so'ra olish qobiliyati shu tomoni hali bizning studentlarimizga ma'qul kelyapti. Lekin to'g'ri, qancha odam ko'paygan sari masalan savollar ham ko'payadi, vaqt ham cho'ziladi. Lekin shu nima deydi? Bir kishi 3 kishiga qilish u masalan finansiy to'g'ri kelmasa ham kerak. U faqat hali repetitor o'shalarga ularda masalan soati ham qimmat bo'ladi. Atak biz o'sha sinab ko'rganimizdek 30 ta 40 ta sinf o'sha studentlar bilan ham 70 tagacha 80 tagacha yaxshi. Ha, qancha ko'paysa to'g'ri, nima bo'ladi, lekin shu 40 50 ta bilan problemasiz o'sha ta'limda olishdi. Unda yana bir savol bor. Mana o'rtacha onlayn ta'lim sohasidagi kurslar, mana bizani 1 soatlik suhbat ya 1 soat 2 soat bir insight oladigan formatda, infaktordagi hozir suhbatlarimiz onlayn degan. Aslaniki 3 oy bitta mavzuni yo 4 oy yo 5 oy, 6 oy mavzuni hali zoom in qilib, chayna, hali suyan chayna gari har xil kursni yoritiladi. Odatda kurslar necha oy bo'ladi? 1 oyda nechta dars bo'ladi? Bir haftada necha kun, necha soatdan dars bo'ladi? O'sha qirralarni ham yoriting, balkim onlayn ta'limga kiradigan insonlar mamlaqa suhbatdan psixologiyasi boshqacha bo'ladi. O'tali akvapark emas, Disneyland emas, insight berishdan iborat emas, ajdanlar boshqacha bo'ladi, adashmasam nazarimda. To'g'ri. Hali o'taniki bo'ladimi yo'q? Unda Ma'murjon shunga savolga o'z javob beravering, sababi o'qitishda nimasi yaxshiroq, nima siz bilasiz? Aha, hozir bizning kursimiz 7 oy davom etadi. Masalan, mana shu kurslarimiz haftasiga 4 marta qilamiz biz. Ko'pchilik ishlaydigan odamlar keladi, chunki kurslarimiz kechqurun bo'ladi. Kechqurun, keyin shanba yakshanba bo'ladi. Har bir klass 3 soat davom etadi, har bir dars. Shanba yakshanba kunidagi darslar 4 soat, chunki ko'proq bo'shroq bo'lishadi. Shu ketma-ket masalan bir kun dars, bir kun dam, bir kun dars, shuna arada bir kun o'qishga vaqt ketadi. Lekin bu nima degani, bu juda intensiv kurslar. Chunki agar buni yana ham cho'zib o'qitaman desangiz, o'sha 2 yilga ham cho'zib olsa bo'ladi. Agar bo'lib qilaman desangiz. Lekin bu sababi ham o'sha intensiv bo'lishni sababi odamlarda o'sha 1 yil 2 yil vaqt yo'qda. Ular o'sha tezroq kerakli ma'lumotlarni o'qib turib, tayyor ishga kirishdi. Biz o'shanga nima qilamiz? O'sha ishxonada kerak bo'lgan narsalar o'qitamiz. Masalan, universitetga borsangiz, 1-2 yilda общий narsalar o'qitadi. Masalan, matematika yoki qo'shimcha matematika,
ularda biz o'qitmaymiz chunki agar ular o'shuna o'qitadigan bo'lsa biz ham universitet bo'lib qolamiz. Bizning maqsadimiz tezroq o'qitib, tezroq ishga kirish. Endi to'g'ri, masalan, hamma ham birinchi martada shunaqa tushunmasligi aniq. Chunki hozir biz kim kelgan bo'lsa olyapmiz, hali tanlov, masalan, tanlab olish nima qilganimiz yo'q. O'shanga shunaqa biz imkoniyat berganmizki, agar uchturoyda ko'rasiz-a, tushunmayapsiz, tushunmasangiz, keyingi yangi boshlagan kursga kiring deymiz. Yana boshdan o'qing, ikkinchi marta tushunishingiz ko'proq bo'ladi. Shu tomondan shu imkoniyatlar yaratib berganmiz, chunki bizda haligi diplom uchun o'qimaydi, diplom uchun emas, bilim uchun o'qiydi. Mana bizda ham o'sha bir ikkita studentlar bo'lgan, haligi baholarini yaxshilab nima qilib, haligi O'zbekiston stilida faqat bahomi yaxshi bo'lsin, o'tib olsam bo'ldi. Yo'q, bizda haligi zo'ri qolmagan bo'lib turib, ishni birinchi top ketganlar ham bordi. Bizning asosiy maqsad studentlarimizni ishga joylash. O'shanga studentlarimiz shuni bilib kelishadi. Masalan, universitetda diplom olish emas, bizda o'sha ish olish. Maqsad shu. Mancha ancha yaxshi suhbatlar bo'ldi. Azizlar, shunchalik ko'p savol-javob berimizki, 2 soat vaqt o'tgani bilmay qoldim. Shogirdlarimiz suhbatimiz oxiriga yaqinlashib qoldi deshti. Bugungi ko'rsatuvdan bitta dona bo'lsa ham ko'nglim to'ldi. Men bu savolga javob topdim. Bejiz ketmadi vaqtim degan fikringiz bo'lsa, albatta hozir live'da yoki live tugagandan keyin live kommentariyada izohingizni qoldiringlar. Ko'rsatuvimiz mehmonlari Ma'murjon akam va Zafarjon akamdan iltimos qilamizki, qaysidir savollarga javob berilmagan bo'lsa, live chatda emas, ko'rsatuv tugagandan keyin kommentariyada savollaringizni bersanglar, balkim bilan tajribalari sizlar uchun juda qadrli va muhim bo'ladigan bo'lsa, vaqtlari bo'lsa qo'ldan kelsa javob berishsa, albatta biz muxlislarimiz nomidan minnatdorchilik bildirib qolamiz. Zafar aka, Ma'murjon aka, muxlislarimiz uchun, yurtdoshlarimiz uchun mana Ramazonda oxirgi yakuniy so'zingizlar, tilagingizlar bo'lsa, shu yo'nisinda keyin yakunlaymiz ko'rsatuvimiz. Endi hozir biz asosiy suhbatimiz o'sha maktab ochmoqchi bo'lganlar yoki o'sha shunaqa yo'ldan ketmoqchi bo'lganlar bo'lgan uchun aytmoqchimanki, onlaynda albatta imkoniyatlari ko'p. Birinchidan o'sha bozorlaring ko'payadi. Necha barobar oshadi bozorlar. O'shanga albatta onlaynda kelajakdagi o'sha rejalaringizga qo'shinglar. Chunki bu kelajagi bor soha. Soha emas, o'sha yo'l. Ikkinchidan o'sha Chekin shu o'sha yo'l uni berish yo'llarini ham o'qitish kerak. Masalan, o'sha qanday qilib onlaynda o'sha studentlarga yetkazish. O'sha tomondan juda ko'p tullar bor. Agar maslahat kelsa, biz kerak bo'lsa albatta kontakt qilishsa, masalan, ko'rsatamiz qaysi tullarni ishlatishdi, qanday qilib onlayn materiallarni studentga yetkazishdi, qanday qilib to'lovlarni qabul qilishdi yoki qanday qilib kontraktlarni nima qilish bo'lsa, albatta qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Rahmat katta. Rahmat. Zafar aka, albatta sizlar uchun ham katta rahmat, shuncha vaqtingizni sarfladinglar. Xohlaymizki, biror narsa olishinglarni shundan iloji boricha samimiy qildik. Agar kamchiliklari bo'lsa, uzr, savollar bo'lsa, albatta bizga yoki Hasan aka orqali yoki shu nimada yozinglar. Va tafsil bo'lmasa ham javob berishga harakat qilamiz. Eng asosiysi tushkunlikka tushmanglar. Faqat oldinga bu yog'i boshqa nima bo'lmas kerak. Biznesda kirgandan keyin muvaffaqiyat bo'lish kerak albatta. Rahmat aziz muxlislar, bugun ko'rsatuv jarayonida mana ko'pchilik o'zingizlarning fikrlaringizni bildiryapsizlar. Menda sherikchilikda boshqacha holat edi. Menda mana bu ko'rinishdagi muammolarim bor edi. Bu ko'rinishdagi
muammolarni bunaqa yechim qildim deb. Albatta, mana shu bugungi mavzu atrofidagi qanaqadir fikringlar bo'lsa, qanaqadir yana muxlislarga o'zingizlarni sizning biznesingizda samara bergan taklifingizlar, tavsiyalaringiz, tajribangizlar bo'lsa, albatta kommentariy ko'rinishida izohlarda yozib qoldiringlar. Ajabmas sizni qaysidir bitta tavsiyangiz, bilimingiz va xulosalaringiz yana bitta O'zbekistondagi yurtdoshimizga ijobiy foydali bo'lsa, bejizmas sizni ham bu ko'rinishdagi hissingiz bo'ladi. Ma'murjon aka, Zafar aka kattakon rahmat. Ketgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Alloh kasblaringizga baraka bersin. Boshlagan ishingizlar xayrli, barakotli bo'lib, yuzingizni yorug' qilsin. O'zi har xil yomonliklardan panohida asrasin, yuzingizni yorug' bo'lib, yutug'ingizni yurtdoshlar qatorida, yaqinlaringiz qatorida bizlarga ham ko'rish nasib qilsin. Sog' bo'linglar. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr azizlar, salomat bo'linglar. Rahmat, sog' bo'linglar, rahmat. Maxway tez ovqatlanish maskani. Maxway'ning afsonaviy sendvichlari mazali, qatsildoq va totli. Maxway 15 yillik tajribaga ega. Maxway sinalgan, ishonchli va xavfsiz. Buyurtma bering. Yetkazish xizmati mavjud. Maxway.